Hammaga salom. Men bitta orzuyimni hozir sizlar bilan amalga oshiraman. Topinglarchi. Bu advent kalendari. Bu meni birinchi advent kalendarim. Bu yana bitta bu kattasi. Hozir bundan boshlaymiz. Shunaqa xursandman, odamlar. To'g'ri, bu bizam bayram emas, lekin menga doim qiziq bo'lgan. Men buni internetlardan распаковка larni ko'rganman, keyin anaqalardan ko'rganman, TikTokdan, kinolarda ko'rganman. Hozir buni ochib olay. 24 ta sovg'asi bor. O'zi buni 24 kun ichida 24 ta. Просто men hayajondaman, kechirasizlar. Har kuni ochish kerak bittadan. Man lekin birdan ochaman. Uf, ocholmayapman. Ha, qaychi, biron nima kerak ekan. O, yo'q, men tirnoqlarim borda, tirnoqlarim bilan yirtdim. Hozir buni nimaligini ko'ramiz. Dadan dadan. Man o'ylaymanki, sizlarga ham qiziq bo'ladi. Hali opam yana menga заказ qilganlar, qanaqaligini bilmayman. Lekin kutamiz. Bu birinchisi. Endi izlaymiz. Ibitoba, hozir men 1 soat izlayman sonlarni, ishoninglar. Hozir birinchi kundan boshlaymiz. Birinchi kunni topganimcha, hozir 10 ni topdim. 6 ni, 5 ni, 9, 3 ni topdim, 2 ni topdim, 1 ni topolmayapman. 23 ni topdim, 4 ni topdim, даже 2 ni ham topolmayapman. 3 dan boshlaymizmi, hay? Unday bo'lishi mumkin emas-ku. Ha, 2 ni topdim hozir. Ha, 1 ni topdim. Mana 1. Odamlar, 1. Так, buni barmoq tiqamiz va yirtamiz. Birinchi bu chupa-chupsligi o'zi anaqa edi. Ichidan chupa-chups chiqdi. Так. Bunaqa birinchi marta ochyapman, hayajonlanyapman, juda sekin ochishim mumkin. Tadam, bunaqa chupa-chups hamma yegan bo'lsa kerak. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Vau, qanaqadir marmeladka bu. Bu anaqa даже chupa-chupslik anaqa soskachalik marmeladka. Buni yeb ko'rgim kelyapti. Hozir yeb ko'ramiz buni. Ocholmayapman, sharmanda. Bu safar qaychi bilan o'tirar ekanman, ocholmadim odamlar. Endi uchinchisini oldinroq topgandim. O! Bu menimcha shok, shipuchka bu. Короче, yoshligimizda ham, hozir ham topsa bo'ladi bundan. Endi shuni ham ocha olmasam, buni ochdim. Qani yeb ko'ramiz hozir. Yoshligimda yeganman buni. Davom etamiz. Ko'p chaynalar ekan. Bu жвачка ekanmi? Bu жвачка manimcha. O'zim 4 son topib olayda. 4 4 4 4. Sonlar birinchi yodlab keyin video olish boshlasam bo'lar ekan. Kechirasizlar. 4 nimadir uzunroq narsa. Bu ham anaqa bo'lsa kerak. Chupa-chups bo'lsa kerak-da. Ikkinchi chupa-chups. Sizlar o'zi ko'rinyaptimi? 5. 5 ni ochamiz. Og'zimdagidan shok anaqadan. 6. Oo! Bu nima bu? Yangichami? Melody Pops degan. Nima ekan bu? Buni hozir ochib ko'ramiz. Buni yaqinroq keltirib sizlar ochib ko'rsaman. Ha, bu ham chupa-chupsga o'xshagan narsa. Bunaqasi. Вкусно. Zo'r. Tekshirib keldimda. Nechtaga keldik? 6ga keldikmi? 6ni ochibmanku. 7ta. Ikkita opamga ham yetadi. Bundan uchinchi chiqishi bittasi o'zimga, bittasi To'ra opamga, bittasi Guli opamlarga, Mr. Smithga va Bonu Rasulovaga. 8. Bunaqa marmeladgacha buni ocholmadim. Yeb ko'ramiz kim. 9. 9ga yana ham uzun narsa. Menimcha bu Chupa Chups, конечно. Chupa Chupsni bo'lgan. Chupa Chupsni yaxshi ko'rayotganlar ko'p bo'lsa kerak. Ochib ko'rgim keldi. Kattasi, buni ham ochishga bir soat ketadi-da. Mayli, yeymiz. Ishdan xursand ketyapman, bilmayman. Qanaqadir qiziq-da. Buni o'zi har kun bitta-bitta ochish kerak edi. Bir vaqt ochsam chiqishi yo'q. Endi hozir men 10ni izlayapman. 10 mana bu chetda ekan. Va vitamin kachalarni bilan manimcha. Yoshligimizda vitamin kachalar olardik shunaqa. Жвачкani olsam maylimi og'zimdan odamlar. Sizlarga baribir bilaman, yoqmayapti, chalpillab video olyapman. Men buni hozir ham aptekalarga ba'zida dori olgan payt ko'rib qolaman. Yoshligimga yegim kelib qoladi. Hozir yeb ko'ramiz. Zo'rka. Opam ujin taqlab turadi, o'zi men qornim to'yadi bu bilan. Tak. 10. Endi 11. Qiziq, ichidan nima chiqadi? O'zi orqasida spiskasi bo'ladi. Men spetsiyalni qaramadim. Чтобы sizlar bilan birga emotsiyam bo'lsin deb. Чтоб men ham sizlarga o'xshab birinchi marta ko'ray. Bilsalaringiz bilarsizlar. Bir vaqtda sizlar bilan ochdim. Yana ham Chupa Chups, lekin ko'proq Chupa Chups chiqishini bilardim. Endi faqat Chupa Chups yeymiz. 12. Vau! Bu ham жвачка, Chupa Chupslik. Bubbles. Bu strawberry. Endi men endi inglizchani yaxshi o'qib bilmayman. Men ham nemis tilini o'rganganman uchun bir inglizcha yozilgan. Короче, anaqa bizani o'zimizni o'zbekchasida kongolik жвачки. Yumshoqqina, свежийgina ekan. Hozir buni ochay. Ha, endi hozir жвачки chayna hozir og'zimdan olib qo'ydim. Просто ochgim kelyapti. Ochishga qiziqaman. Shunaqa yangi narsachalarga, mayda-chuyda narsachalarga qiziqaman. Bularni hammasini ochish qiyin ekan. Endi nechini ochdik? 12ni ochibman. 13. Hozir yaqinroq kelib sizlarga ochamiz. 13. Опять vitaminka, buni strapamlarga aytaman. Bu strapamlar. 13, 14. Qaranglar. Bu anaqa bachalarda bo'ladi-yu. Soska. Soskalik marmeladka. Bundan uchinchisi chiqishi. Yo'q. Uchta aldabman demoqchi. 3ta. Hammamizga uchamizga apa-ukalarga-da bu. 14ni ochma, 15. Vitaminka yana. Buni Guli opamlarga beraman. O'zim bittasini ochdim, bittasi To'ra opamlar, bitta Guli opamlarga. Tak, 15ni ochdim. Endi 16. Zerda izlab ochiladi. Bu bachalarga ham qiziq-da va menga ana shu yoqda o'zimga ikkita. Hay, buni onamlarga beraman. Ebe, necha so'ng edik? Ha, 16 dan keyin 17 keladi. Endi 17 ni topamiz. 17 ham 17 dan ham qaranglar, uzunroq ekan. Menimcha Chupa Chups chiqadi bundan ham. Topinglar nima? Ha, topdingiz. Bu Chupa Chups. Germaniyadan ketganimcha yetadi menga bu Chupa Chupslar. Реально men o'zi Germaniyaga kelgan paytim o'zimni bir o'lchab ko'rishim kerak edi. Bu shirinliklar, narsalar yeb semirib ketsam kerak. Yana bunaqacha marmeladgacha. Men marmelad uncha ko'p yoqtirmayman, kam-kam yeyman lekin. Endi lekin man bilmayman, bu marmelad bizga to'g'ri keladimi? To'g'ri kelsa yeymiz, to'g'ri kelmasa yemaymiz. Opamlardan so'rab ko'rishim kerak. 18, 19. Hozir sizlar bilan birga ochamiz. Topinglar nima? Tadan! Bu har xil вкусli chupa-chupslar. 19, 20, 20, 20. Hali orqada katta korobkam bor. Undan ham qiziq bo'lsa kerak. 20. Ezir o'ylab topganlar lekin. Va, bu yangicha вкус chupa-chups. Zo'r. Так, 21. A, mana 21 tepada ekan. Bu ham chupa-chups bo'lsa kerak. O'zi oti bilan chupa-chupsli olgan-ku-man. Нет, vitaminkacha. Menga vitaminkachalar ko'proq yoqyapti. Dadan dadan. Так, 21 dan keyin 22. Bu ham nimadir uzunchoqlik joy. Lekin shunday yaxshi рисунок i nima bo'lib ketar ekan hammasini ochganda. Vitaminkacha. Так, 23. 20, mana 23 самый chetda. Bolachani nima qilamiz? Menga yoqqan жвачка, Shok. Ta'mi turshcha shunday anaqa bo'ladi, odam boshqacha. Va oxirgisi 24. Nima deb o'ylaysizlar? Nima chiqadi ichidan? Yana жвачка chiqdi. Tada! Men birinchi o'zimni orzuyimdagi advent kalendarimni распаковка sini qildim. Hali ko'plar qilishni xohlayman. Eng yoqqan narsa жвачка lar bo'ldi menga. Mana bunaqa Shok жвачка lar. Qancha bu yoqdan hamma narsa, mana vitaminkachalar ham yoqyapti menga. Birgalam sizlarga yaqinroq ko'rsatay. Endi shirinliklarim bor. Ana shunaqa. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosamiz, kommentariy yozamiz. Qiziq bo'lsa, men keyingi yana advent kalendarlarimni ochib ko'rsataman sizlarga. Endi keyingi videolarimda mana bu korobkani ochib ko'rsataman. Kutinglar. Rahmat men bilan bo'lganlaringiz uchun.